musulmonlar xalifasi xorun ar rashid xalq hayotini o'rganish uchun faqirrona kiyinib mol bozorini aylanib yursa bir qassob bir qo'yning bahosini so'rabdi sotuvchi yigirma tanga deganini eshitib qassob qo'yingizning o'n to'rt kilo go'shti to'rt yarim kilo yog'i bor uning narxi o'n besh tanga xolos debdi va qo'yni olmay ketibdi xalifa navkarlaridan biriga qo'yni sotib olishni ikkinchisiga qassob ortidan borishni buyuribdi bozordan qaytgach o'sha qo'yni so'yishibdi va qassob aytganidek o'n to'rt kilo go'sht va to'rt yarim kilo yog' chiqqanini ko'rishibdi qassobni topib kelishibdi va unga yana ikki qo'chqorni ko'rsatib qancha go'sht va yog' borligini so'rashibdi qo'chqorlar so'yilganidan so'ng qassob aytgan yog' go'sht chiqibdi Xalifa qoyil qolibdi hamda undan dunyoviy va uxroviy ilmlardan so'rabdi afsus qassobning kallasi bu sohada bo'sh edi shunda xalifa debdi ey qassobzoda nahot hayotni faqat qassobchilikda deb tushunsang qani senda vatanga muhabbat xalqingga muhabbat nahot halol va haromning farqiga yetmasang xalifa jar chaqirtirib e'lon qilibdi ushbu qassob shuncha zehni shuncha ilmi bo'la turib yo dunyoviy yo xiroviy ilm olmagani halol harom farqiga bormagani uchun boshqalarga ibrat bo'lsin deb kelgusi juma kuni uni ostiraman hamma bu hukmdan rozi bo'lib uning odilligini tan olishibdi ertasi kuni halifa qabuliga 2 yosh yigitcha kirib kelibdi xalifa ularning xulqu axloqini ko'rib farzanding bo'lsa shunday bo'lsin deb qo'yibdi yigitlar xalifadan gapirishga izn so'rashibdi va ruxsatdan so'ng deyishibdi ey shohon shoh avvalo bizning bir qoshiq qonimizdan keching biz o'limga hukm qilingan qassobning o'g'illarimiz otamizdan so'ralgan savollarni bizdan so'rasangiz xalifa bolalarni uzoq savolga tutib ulardagi ilm yetuklikni sezib kuchliroq olim kishilarni chorlab ilm majlisi o'tkazib bolalarning zehni va ilmiga qoyil qolibdi va debdi sizlarga tasanno lekin otangizga chiqarilgan hukm hammaga ma'qul kelgan va ko'pchilikka ibratdir shunda qassobning katta o'g'li ey muhtaram jamoa bola loy ota ona ol emasmi bola onadan o'g'ri qotil yoki aldoqchi bo'lib tug'ilmaydi-ku. uni tarbiyalovchi ota ona va tashqi muhitdir otamizga chiqarilgan hukmni otamizga emas uning otasiga chiqarish kerak edi otamiz o'zi ilimsiz bo'lsa ham bizni shunchalik ilimli, ma'rifatli bo'lishimizga sharoit yaratdi otamiz taqsinga loyiqdir dedi xalifa uzoq sukot saqladi va dedi ey vazir sen endi iste'foga chiq shu bola menga vazir bo'lsin ey jallod qassobni olib kel ustiga zarbob to'n yop bu elga ibrat bo'lsin chunki bizning kelajagimiz farzandlarimiz bola tarbiyalashdagi oliy janobligi uchun qassob shunga loyiqdir qassobning otasi tirik bo'lsa olib keling o'lgan bo'lsa go'ri ustiga 30 darra uring chunki shu qassob ham yoshligida o'ta iste'dodli bo'lgan otasi esa unga qassobchilikdan boshqa narsani o'rgatmagan dunyoviy va uxroviy ilm izlamoq tug'ilgandan to tə lahadga borguncha farz o'z ma'naviyatimiz va milliy g'ururimizni o'zimiz ko'taraylik bizning ham go'rimizga darra tushishidan olloh asrasin xulosa esa o'zimizdan azizlar